Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Bugun xudo xolasa 6-may navbatdagi savdomiz Sirdaryo viloyatiga bo'ldi. Sirdaryo viloyatiga mana beryapmiz. Patsvet magistratida bo'ldi. Bu razmerimiz 132 metr bo'ldi. Chiroyli qilib taxlab mana ko'rishingiz tog'larni ham chiroyli qilib qo'yib berdik akaga. Moshta qilib yasab berdik. Buni razmeriga kelsak, buni razmeri 132 metr. Mokri asfalt svetda spark balon qo'yilgan. Ikki chiroyli qilib yasab berdik buni. Farkoplarni ham o'rnatdik, mana tok montaj hammasini taxlab berdik akaga. Kimga shunday aravalar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lanaverasizlar. Manzilimiz Jizzax viloyati G'allaorol tumanidamiz. Mana ko'rishingiz mumkin Bilka, kuzov nomer. Mana bu yerda vakuator resurlardan bosganmiz bunga. Chiroyli qilib taxladik buni. Shunday aravalar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lanasiz, libos stilda yasab beramiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Manzilimiz yana bir bor aytaman, Jizzax viloyati G'allaorol tumanidamiz. Katta betonki yo'lning ustidamiz. M39 yo'lning ustida. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.